Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun men sizlarga qanday qilib, demak, Word fayldan xatoni bir xil xatoni, ya'ni qanday qilib butun fayldan bir martaga to'g'rilashini ko'rsatib bermoqchiman. Masalan, mana bu yerga e'tibor bering. Bu latinchadan kirilchaga o'girilgani uchun xato ketgan. Masalan, o harfini o'rniga o, probel hamda tvrdi znak bo'lib qolgan. Demak, buni kopirovat qilib olaman. Ctrl C va mana bu yerda zamenit degan joy bor. Mana shu zamenit degan joyga mana shuni qo'yaman. Ya'ni menga faqat tvrdi znak, probel hamda o kerak. Demak, shuni qo'yganimdan keyin mana nimaga o'girish kerak? Mana shuni o harfiga o'girishim kerak. Butun fayldan o'girishim kerak. Mana masalan, mana so'rayman, mana bu yerda mana do'stim degan joy bor. Umuman olganda juda ham ko'p faylda uchraydi mana shu o harfi. Demak, zamenit всё qilaman mana. 473 ta shunaqa joyi bor ekan. Hammasini birdaniga to'g'riladik. Demak, okey. Mana so'rayman. Mana do'stim to'g'rilandi. Va hokazo va hokazo 473 ta joy to'g'rilandi. Xohlagan harfni masalan A harfini O ga o'girish mumkin, U harfini I ga o'girish mumkin va hokazo va hokazo. Qandaydir bir xato bo'lsa, mana shuni har bittasini bitta-bitta o'zimiz qilib o'tirmaymiz, birdaniga o'girish mumkin. Bu yerda ko'ryapsizlar, xatolar juda ham ko'p. Xo'p, qanday qilib kirilchadan lotinchaga, lotinchadan kirilchaga o'girish mumkinligini ham albatta keyingi videolarimda ko'rsatib o'taman. Meni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.